Assalomu alaykum hammaga. Bugun Bobur turar joy majmuasiga keldik va men ushbu loyiha haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Bobur rezidensi 4 ta 16 qavatli binoni o'z ichiga olib, unda 1000 ortiq, taxminan 1200 atrofida xonadonlar joylashadi. 26 turdagi planlar, ya'ni 42 metr kvadratdan 278 metr kvadratgacha ushbu xonadonlar egalariga yarim tayyor holdagi remont bilan topshiriladi. Loyihaning joylashuvi haqida gapiradigan bo'lsak, loyiha albatta o'ziga yarasha qulay joyda joylashgan. Loyiha shahar markazida joylashgan bo'lib, ko'pgina joylarga tez yetib olishingiz mumkin. Misol uchun 1.5 km uzoqlikda aeroport, 3.5 km uzoqlikda Magic City, 900 metr uzoqlikda Karzinka joylashgan. Loyihaning joylashuvini xarita orqali ko'rsatadigan bo'lsak, loyiha Bobur ko'chasida joylashgan bo'lib, xalqaro aeroport tomonidan kelishda yo'lning o'ng tomonida joylashgan. Loyihaning afzalliklaridan biri shundaki, u katta yo'ldan ichkarida, ya'ni 2-chi qatorda joylashgan bo'lib, ko'plab shovqinlardan chegaralangan. Ta'kidlash joizki, dam olish maskani va o'yin maydonchasi Stilablot, ya'ni obyektning to'xtash joyi va o'tish qismi ustida joylashgan. Bu ajratilgan maydonda qulay va xavfsiz dam olish uchun keng hududni ishlatishga imkon beradi. Shuningdek, Stilabot ostida qo'shimcha avtoturargoh joylarini ajratish imkoniyatini yaratadi. Alohida ta'kidlash kerakki, butun Stilabot hududida daraxtlar, maysalar, gullar va turli xil o'simliklar ekilgan bo'ladi. Dam olish hududida bolalar va o'spirinlar uchun futbol, basketbol va tennis o'yinlari uchun yopiq maydon va ko'plab o'yin inshootlari, ko'plab o'rindiqlar va shiyponchalar o'rnatiladi. Avtoturargoh maydoniga to'xtalsak, bu yerda avtomobillar uchun jihozlangan qulay yer osti va yer usti to'xtash joylari bo'ladi. Zamonaviy xavfsizlik standartlari bilan jihozlangan yer osti turargohiga to'g'ridan-to'g'ri liftda tushish imkoniyati yaratilgan. Shuningdek, elektromobillarni quvvatlash uchun maxsus zaryadlash stansiyalari maydoniga ega bo'ladi. Ushbu loyiha haqida yana ham to'liqroq ma'lumotni olishni istasangiz, narxlari va boshqalari bo'yicha boburrezidensi.uz sayti orqali yoki shu nomerga telefon qilib bilib olishingiz mumkin. Bu men. Paket bo'lsa, olib ko'raman, so'rab ko'raman. Qo'yaman agar ruxsat bersa. Nomerni telefon qilib ko'rsatar, kim kerak bo'lsa. Men to'liq ma'lumot olgan bo'lsa. Aha. Balandligi 5 metr. İkinci etajdan boshlab xonadonlarimiz boshlanadi. İkinci etajdan 12-chi etajgacha standart xonadonlar. 12'den tepasi uju terastali bu masalar kadir. Kadirlar kuyanizdir. Mamutu reception oladi. Endi ovozim bilmayman qanchalik eshitiladi. Vaqtsa yozib yuborsangiz montaj qilib yuboraman. Ha, bitta reception bo'ladi. Aha. Parkovkalar yer osti parkovka. Ha, shu yer osti bo'ladi. Yer osti ham parkovka bo'ladi. Birinchi etajda polni parkovka bo'ladi. Qurilish bo'ladi. Qarobga holat topshirasizmi opa? Yo'q. Remont. Aha. Aha. Balkon. Balkon ko'rsating. Oy ey. Aha. Kichkina xonadonimiz shu. Romlarimizdan. Angelberg. Aha. Yaxshi, kalitetli romlar.
zo'r bo'ladi. Spalnisi. Bu yerda ochiq xona va shifoxona chiqadigan. Shunday. Nechta zdaniya bo'ladimi? Bitta zdaniya 3 gektargan maydonga. Bu yon tarafdan 2 xonali bo'ladi. Xo'p. Bitta balkon bo'ladi. Kontta balkonga chiqib ko'rishingiz mumkin. Narxlari qanaqa opa? Narxlari qanchadan boshlanadi? Narxlarimiz общий uy narxi hisoblanadi. Masalan, eng avvalo 27 milliondan boshlanadi. Hozirgi kunda narxi общий uy narxi. 27 million, 2 kvadrat metr narxi. Toxsan ikki bu. 125 mi 92 mi? 92 alalım. Bu 125 kvadrat. Globoy değil bu. Buraya hem nereye de ailene balkon var. Kırıp bir mi var? Kurum. Balkonu bu. Katta gene değil mi? Altyazı M.K.